Assalamu alaikum. Sabi Muslim kanaliga xush kelibsiz. Differenza official Turkiy kanalidan menga mana shunday ajoyib ro'mol hadya qilingan. Ana sizga hozir o'rab ko'rsataman. Qanchadir qismini o'rab oldim. Xullas, bu orqasi bog'ichli ro'mol hisoblanadi. O'zgina o'rab ko'rgan edim. O'zimga mana bunaqa orqasi bog'ichli hisoblanadi. Buni orqaga o'raymiz. Buni menda 3 xil rangi bor, boshqa ranglari ham bor albatta. Hozir bu ro'molni men mana qilib dahan tegidan qilib o'radim. Dahan kim dahanini yopib yursa, mana shunaqa qilib o'tkazib olishi mumkin mana bunda. Bitta aylantirib orqaga bittan tonog'ich o'tkazib qo'yamiz. Shunaqa qilib o'tkazib olamiz. Bu joylarni to'g'rilaymiz va faqat bo'shroq qilamiz. Men bu tagiga bunday to'g'rilab, bo'shroq qilib kelamiz, ozgina qatlaymiz. Sherini ustidan tonog'ich o'tkazib olamiz va mana bu tomonini ko'taramiz. Mundoq qilib mana bu yergacha ko'taramiz. Ikki tomoni bir xil bo'ladi. Shu bilan ro'mol o'rami tugadi. Hozirlarga boshqa ranglarni ham ko'rsataman. Mana ikkinchi rangi juda ham chiroyli rang, koralli rangli. Mana uchinchi rangi. Menga hamma rangi yoqdi juda ham. Materiali krep hisoblanadi mana. Qizlar jonlar, videom yoqgan bo'lsa, like bosinglar, obuna bo'linglar va obязательно differenza ro'mollardan xarid qilinglar. Telefon raqamlar описаниеда yozilgan.